Ko'pchilikda o't dimlanadi. O't dimlanish sabablari nimada? Og'iz hidlanishi, ichaklarda achchiq suv to'planishi, og'iz bemaza bo'lishi, og'iz qurishi va hokazo kasalliklar bo'lsa, yana ayniqsa qabziyat bo'ladigan bo'lsa, bunga na'matak, qalesas va bir qancha mahsulotlarni damlama qilib ichsangiz ham tuzalmaysiz. Chunki buni sabablari boshqa. Ichaklarimizda, oshqozonda ferment ishlab chiqarilmasa, hech qachon siz o't dimlanish kasalidan qutula olmaysiz. Uni 10 yillab ichsangiz ham qutula olmaysiz. Men sizlarga bir muammoyingizga, o't dimlashdan batamom qutuladigan, men sizlarga muammoyingizga yechim bermoqchiman. Bu yechim albatta mana shu mahsulotlar. Chunki bu safro ishlab chiqarishlarini me'yorida jigarlardan hosil bo'ladigan o'sha safroni me'yorida ishlab chiqarishga sabab bo'ladigan mana Senfrovital 4. Sizda o'tingizda qachonki o't suyuqligi qo'yilib ketsa, o't ishi beradi, jigar ishi beradi va vaqtida safro oshqozonga tommaydida, ovqat hazm bo'lmaydi. Natijada ich qotadi, og'iz hidlanadi, oshqozondagi ovqatlar achiydi, bijg'iydi. Xuddi mana shularni bartaraf qilish uchun mana bu mahsulotni taklif qilaman va bularni axlatlarini, o't suyuqligini butun organizmdan chiqarib olish uchun mana bu mahsulotni taklif qilaman. Atigi 250 ming so'mga sizlarni qo'lingizga yetib boradi. O'zbekiston bo'ylab dostavka bepul. Azizlar, agar siz o't dimlanishiga batamom barham bermoqchi bo'lsangiz, video so'ngidagi qo'ng'iroqlarga bog'laning va mutaxassislardan maslahatlarni bepul oling.